Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. MyHouse'ni kuzatib borayotganlar, sizlarning e'tiboringizga havola qilmoqchi bo'lgan joyimiz Mirzo Ulug'bek tumanida joylashgan. Yaxshi mahallada. Maksim Gorkiy metrosiga yaqin bo'lgan joyda. 10 sotu maydonga ega bo'lgan uy joy. Mustahkam qilib qurilgan uy, sifatli qurilish mollaridan foydalanilgan. Mebel va texnikalar bilan jihozlangan, shu holatda sotiladi. Demak, hovlini bir chekkasidan ko'rsatib, tushuntirib berishga harakat qilaman. Bu hovliga kirish uchun ikkita eshik, ikkita darvozasi bor. Ya'ni ikkita qismdan iborat. Bu mana ko'rib turgan joyingizda eshik va avtomat darvoza. Bu mana mashina turgan joyda eshik va yana avtomat darvoza o'rnatilgan. Ya'ni ikkita qismdan iborat. Bu joydan kiraverishda chap tarafda letniy kuxniya joylashgan. Hovlida kattagina basen, bisetka va yashil zonaga ajratilgan joy. Bu mana imoratning umumiy ko'rinishi. İkkita eshigi bor. Bu imoratga kirish uchun bittasi o'ng tarafda. Yaxshiroq ko'rsataman. Va yana bittasi chap tarafda. Ya'ni uy ikkita qismdan iborat va o'zaro bog'langan uy. Umumiy kvadraturasi 1600 kvadrat metr. 9 ta xona, 11 ta sanuzel bor. Endi uy ichiga kiramiz. Xonalarni joylash tartibi va remontlarni ko'rsatamiz. Bu mana paradniy xotda uy ichiga kirib kelish. Chap tarafda kuxniya joylashgan. Kuxniya stolovi. Bu joyda mana ovqatlanish joyi. Birinchi qavat uchun umumiy sanuzel.
mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona. Sovutish, isitish, yaxshi uskunalari o'rnatilgan. Har bitta xonada demak, chap tarafda mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona, sanuzel va oshxona bo'ldi. O'ng tarafda zal joylashgan. Zal razmeri 12 ga 6.5. Tushunarli bo'lishi uchun uyi birinchi qismini ko'rsatib, keyin ikkinchi qismiga o'tamiz. Xo'p, demak, bu zal bo'ldi. Endi ikkinchi qavatga ko'tarilamiz. Videoni boshida aytib o'tdim. Imorat ikkita qismdan iborat bo'lgan. Chap va o'ng tarafi. Bu hozir chap tarafdagi qismini ko'rsatyapman. Ikkinchi qavatga chiqib kelamiz. Ikkinchi qavatda xol joylashgan. Joyda spalniya komnati. Bu xona ichida alohida o'zini sanuzeli mavjud. Bu xonada mansardaga chiqish uchun zina yasatilgan. Hozir uyning ikkinchi qismidan mansardaga chiqqanimizda tushunarli bo'ladi, ko'rsataman yana. Bu joyda ikkinchi qavat uchun umumiy sanuzel. Bolalar uchun ajratilgan xonalarning soni 2 ta. Bu mana ikkinchi детский комната. Потолок balandligi 3.5 metr. Isitish moslamalari, ya'ni kotelni shu kvadraturaga moslab qilingan alohida. Uyni isitish va sovutishdan muammo yo'q. Endi uyning podval qismiga tushamiz. Podvalli bu qismi sauna, basen va dushovoydan iborat. Basenning razmeri 5 ga 4, chuqurligi 1 metr 70 santimetr. Bu joyda lijaklar qo'yilgan massaj olish uchun. Bu joyda sauna joylashgan. و
Да, подвал қысын ұлчын, санузел. Ucayda yine bitti hane var. Dem alış ucayı. Garderob için alakalı kupeyni şkafliye satılınca. Ve bu ucayda katilini joylaşken. Stabilizator bo'ldi, kotelda. Bu joyda basseynda filtri, ikkita basseyn uchun ikkita filtr. Va kir yuvish moslamalari. Demak, uyim birinchi qismi tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Birinchi qavatda zal, gostevaya spalniya, kuxniya stoloviya. Ikkinchi qavatda 3 spalniya komnata bo'ldi. Endi uyning ikkinchi qismiga o'tamiz. Bu mana ko'rsatgan haligi zal, katta zal. Va uyning birinchi va ikkinchi qismini shu arka orqali bog'langan.